Assalomu alaykum. Qo'limda Basi Yusuf firmasini power bank turibdi. Ko'rib turganingizdek, bu power bankga 22.5 vatt deb yozilgan. Xo'p, bu katta tezlik power banklar uchun aslida 22.5 vatt beradimi yo'qmi, shuni tekshirib ko'rdim. Xo'p, mana mana shu power bank ixchamgina ko'rinishi. Xo'p, ikkita porti bor. USB port, Type C port. Bosh o'zi ko'p power banklarda Type C port bo'ladi, lekin bu port power bankga zaryadkalash uchun ishlatiladi. Bu power bankda ham zaryadka oladi, ham zaryadka beradi. Mana ko'rishingiz mumkin, Type C out in deb yozib qo'yibdi. Out chiqarish, in kirgizish. Bu ham zaryad oladi, ham zaryad beradi. Xo'p. USB portdan zaryadka telefon zaryadkalaganimizda 14 vatt kuchlanishdagi tokni beryapti. USB port bilan zaryadkalasa 20 vatt. 22.5 emas, o'rtacha 20 vatt. 21 vatt ham bo'yapti. 20 dan 20 deb olamiz. Hop. Pokovka. Pokovkadagi 22 vatt sal aldadi. 20 vatt. Qolgan power banklarni ham tekshiramizda aniq ma'lumotni shu kanalga tashab boramiz. Kuzatib borasizlar.